Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimizning mehmonlari. Navbatdagi videomizni Andijon mashina bozoridan Lacetti avtomobillardan boshladik. Birinchi avtomobilimiz, akalar, 2013 yil, 316 ming yurgan Lacetti ekan, akalar. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, motorimiz 1.8, подрамник, choklari, усилитель lar, xullas, akalar, mana gazlari bor ekan. Mashinani holatini, akalar, o'zinglar ham ko'rib turibsizlar. Balonlariga kelsak, balonlarimiz to'rtta, yangi balongacha, akalar, taqilgan. Круговой тонировка da, линолеум, коврик, чехол, xullas, salon holatlari hamma yoq, akalar, qilib qo'yilgan. Именно bu yoqdan ham o'tib, salondan, akalar, ko'rinishi. Muzga qo'yib qo'yishdi, iloji boricha muzga bozorga yaqinlashmaymiz, akalar. Orqalariga ham chiroyli nimalar tashlab qo'yishibdi. Домкрат, xullas, запаска si yo'q ekan. Mashinani orqadan ko'rinishi. Aka, motor ходовой yaxshimi? Xudo yaxshi. Расход yo'q, a? Xudo yo'q. Xudo xohlasa, akalar, расход lari yo'q ekan. Qayerda mashinasi? Tillo. Aka, краска lar qanaqa, aytaveringiz? Ikkita пятно si bor. Ikkita joyda пятно si bor, a? Ikkita joyda, akalar, пятно si bor ekan. Narxini qancha deyapsiz, aka? 7000 kami bor. 7000? 7000, akalar, kami bor ekan. Savdosi bo'ldimi, bozor so'radimi? Yo'q. Endi xudo xohlasa. Endi xudo xohlasa. Variant, barter, bank? Varianti yo'q, bank bor. Variantga chiqmaydi, bank qilib olishsa bo'laveradi. Barter bor, yili baland mashina. Yili baland mashinalarga, akalar, barteri ham bor ekan. Telefon nomeringiz? 93 93lik 478 478 0550. 0550. Aka, bunisi qanaqa yo уже nima, sotilyaptimi bunisi? Xaridori bormi? Buni tushirib olib qo'ysin, olib qo'yaylik. Nima, ma'lumotini aytib qo'ysangiz, shuni. 2011. 2011. Uchta пятно si bor, 360 ming yurgan, motor ходовой hech qanaqa ishi yo'q. Puli 6,5 ming kami bor. 6,5 ming kami bor. Variantga chiqmaydimi bu ham? Yo'q. Bank, barter bor. Barter demo mashinalariga bank qilib olsanglar bo'ladi, yili balandligi ekan, akalar. Telefon nomeringiz, aka? 93lik 93lik 478 478 0550 raqamlariga aloqaga chiqaramiz ekan. Aka, rahmat. Xo'p, rahmat. Aka, xo'p. Aka, assalomu alaykum. Yili necha, aka, buni? 12. Yurganichi? 470. Ko'rsatib ko'raymi, aka? 12 470 ming yurgan, akalar. Adashmasam, birinchi pozitsiyada. Xullas, mashinani holatini, akalar, o'zinglar ham ko'rib turibsizlar. 1.8 motorda. 1.8 motorda, подрамник, choklari, усилитель lar. Xullas, gazlar, akalar, bor ekan. Bunlar ikki balolarimiz mana holatda и mana saloni, линолеум, коврик, чехол, akalar, mana salon holatlari. Mashina motor ходовой yangi bu. Motor ходовой lari yaqinda bo'ldi. Расход yo'q, oladi, minadi. Hech qanaqa, akalar, расход lari yo'q ekan, akalar. Olasizlar, minasizlar, nasib qilsa. Mana orqadan ham salonda bir qator ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak, чехол larigacha turibdi ekan и mana choklari, mana bagajimizda, akalar, chok holatlari. Mashinani orqadan bir qator, akalar, видюха si. Motor ходовой yangi bo'ldi deyapsiz, aka? Xudo xohlasa, bunda muammosi yo'q ekan. Bosilgan yo'q. Silikon motor. Silikon, akalar, motor bo'libdi. Xudo xohlasa, motorda umuman muammosi yo'q ekan. Qayerda mashinasi, aka? 20% краска si bor, paytog'i mashinasi. Paytog'da mashinasi, 20% краска si bor ekan. Oldi orqalari печать, a? Печать. Oldi orqalari, akalar, печать ekan. Narxichi, aka, buni? Narxi 5700 скидка bo'lib ketdi. Bugun o'tib beraman. 5700, kami ham bor, a? Kamina. Kami ham, akalar, bor ekan. Variant, barter, bank? Naqqa bir bankka sotiladi. Naq и bankka ekan, akalar, variantga chiqmaydi. Telefon nomeringiz? 93lik 289 88 77 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaramiz ekan. Aka, rahmat, bozoringizni bersin. Sog' bo'ling, aka. Akalar, buni yili nechi ekan? Aka, kerak emas. Shart emasmi? Bir qator aytib qo'ysangiz, qo'shib qo'yardik, aka. Ha, qo'shmay qo'yavering dedi akamiz. Ha, shart emas ekan. Oshxona ishlab turibdi, yangi oshxona. Buning boshiga keladigan Xullas, robotdan keyin bu yoq egalari bo'lsa, akalar, egalari borda. malakali повар lar. Akalar, yili nechi buni? Assalomu alaykum, aka. Sizdanmi, aka? 12 238 yurgan. 238 ming yurgan ekan, akalar. Nechinchi pozitsiyada? Birmi, ikkimi? Birinchi pozitsiya ekan. Ko'rsatib qo'ying, aka. Ha, 238 ming yurgan, 2012 yil, 1.8 motorda. Подрамник, choklari, усилитель lar, xullas, akalar, gazlari bor ekan. Ha, reduktor nariroq qo'yilibdi, ko'rmabmiz. Balonlarga kelsa, balonlarimiz to'rtta, akalar, yangi balongacha taqilgan ekan. Linoning коврик, чехол, salon holatlari birinchi pozitsiyada. Orqa oynalar тонировка bo'lgan, akalar. И mana bu yoqdan ham bir qator, akalar, salondan ko'rinishi. Videoga maksimal layk bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib yuboramiz. Temir metan и bagajimiz, akalar, choklari и avtomobilimizni bu yoqdan ham bir qator chok holatlari. Mashinani orqadan bir qator, akalar, видюха si. Hozir qolganlar. Aka, motor ходовой qanaqa? Расход yo'q, a? Расход lari, akalar, yo'q ekan. Ko'ravering, aka, men u yoqda olgan yo'qman. Расход yo'q ekan. Qayerda mashinasi? Jalaquduqda mashinasi. Краска larichi? Bitta пятно si, ikkita пятно si. Ikkita joyda пятно si bor ekan. Narxi? 7200 kam bor, aka. 7200 kami bor. Savdosi bo'ldimi, yo'qmi, aka? Bo'lyapti, aka. Variant, barter, bank, faqat naqdga. Gen chiqam? Men chiqaveradi, xohlagan hujjat chiqadi. Akalar, xohlagan hujjatinglar bo'laverar ekan. Xullas, gen bemalol qilib olishsa bo'laveradi, deyapti. Telefon nomeringiz, aka? 93 93lik 785 785 40 40 01. 01 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqiladi. Bunisi nechi, aka? Bunisi 2010. 2010, yurganichi? 285 ming. Old kapotda краска si bor, пятно. 2010, 285 ming yurgan, oldi kapot 285. Ha, 285 ming yurgan ekan, akalar, mashinani mana holati. 108 motorda ekan. 108 motorda, подрамник, choklari, усилитель lar, xullas, gazlari, akalar, bor ekan. Balonlar, ikkisi balonlarimiz to'rtta. Ha, yangi balon taqilgan, xullas, balon holatlari yaxshi, linoni yo'q. Ha. Ko'rik, xullas, чехол holatlari. Akalar, bunisi ikkinchi pozitsiyada ekan. Orqa oynalar тонировка. И mana bu yoqdan ham bir qator salondan, akalar, ko'rinishi. Temir metan и bagajimiz, akalar, choklari, и mana запаска balon, xullas, bir nimalari ham bor ekan. И mana orqadan, akalar, ko'rinishi. Mashinamizni orqadan bir qator ko'rinishi. Assalomu alaykum, aka. O'zingiz charchang. Tinchlikga ishlar bo'lyaptimi, aka? Ha, rahmat. Sizdan aka bu ham, ha? Motor ходовой lari? Hamma yo'q joyida, mashinani oladi, minadi. Motor ходовой lari yaxshi, akalar, xudo xohlasa. Расход lari yo'q ekan. Qayerda mashinasi bu? Asakani mashinasi. Краска kaltagichi? Bitta oldi kapotda bir qarich пятно si bor. Oldi kapotda, akalar, bir qarichgina пятно si bor ekan. Qolgan joylari yaxshi. Toza ekan, bemalol olib borib, ko'rsatib, tekshirtirib olaverasizlar. Aka, narxi qancha, aka, buni? 6,5 ming. 6,5 ming kami bor, a? Savdosi bo'ldimi, bozor so'radim. Endi variant, barter, bank Hamma yo'q chiqadi. Chiqaveradi. Variantga kami qancha pullar bo'lsa, telefon bo'lsa? 3,5 ming bo'lsa. Eng kamida 3,5 ming pullar bo'lsa, akalar, variantga chiqaverar ekan. И любой документ, akalar, bo'laverar ekan. Генеральный dislam, oddiy, xullas, hammasi bo'laverar ekan. Telefon nomeringiz, aka? 90lik. 90lik 140 140 04 04 90. 90 raqamlariga aloqaga chiqaramiz. Bunisi ham sizlardanmi, aka? Bizdan 1.6. 1.6. Buni yili nechi edi, aka? 2012. Yurganichi? 178. 12, 178 ming yurgan, 3 pozitsiya, avtomat коробка ekan, akalar. To'rtinchi поколение, akalar, propanlari bilan ekan. Ko'ryapsizlar, 1.6 motorda. Подрамник, choklari, усилитель lar, xullas, akalar, propanda aytib o'tdik. Balonlarga kelsak, balonlarimiz to'rtta. Balonimiz, akalar, yangi holatda ekan. Lyuklarini mana ko'rib turibsizlar, ishlab turibdi, akalar. Linon yo'q, ko'rilari, чехол lari, akalar, mana salon holatlari. Avtomat коробка da и mana monitorlargacha, akalar, chiroyli qilib taqib qo'yishgan ekan. Orqa oynalar тонировка и mana bu yoqdan ham bir qator salondan, akalar, ko'rinishi. Propanda mashinamiz. Mana choklari, xullas, propanda, akalar, o'zinglar ham ko'rib turibsizlar. И bagajimiz, akalar, chok holatlari. И mashinani bir qator orqadan видюха si. Yana 50 deylik, 4 ming. Aka, motor ходовой yaxshimi? Hamma yo'q joyida. Расход yo'q, a? Расход lari, akalar, yo'q ekan. Краска larichi? Краска si 30%. 30% cha bor, a? Old orqalari печать mi? Hamma yo'q, oldi orqasi печать, ishlangan, orqa крыло larda bor. Akalar, ishlanganga qilingan joylari bor ekan. Ular old orqalari печать deyishyapti. Unaqa страшный kaltak yo'q ekan. Narxichi, aka, buni? Narxi 7200 dan. 7200 kami bor, a? Variant, barter, bank? Kelishamiz, telefonlashamiz, odamiga qarab beramiz. Variantga chiqaveradi. Keyin yana bitta narsa, akalar, sifatiga qarab telefonlashamiz. Ular kechasi ham, akalar, telefon qilyapsizlar ekan ko'pchilik, shuni hisobiga. Endi O'zbekiston bilan Rossiya vaqti, akalar, ancha farq qiladi. Masalan, o'lik 2 soat. Shuni hisobiga qarab turib, agar kimdir dam olayotgan bo'lsa, kechasi telefon qilmaslikka maksimal darajada harakat qilinglar. Aka, variantga kami qancha pullar bo'lsa? 3,5 ming puli bo'lsa chiqadi. Eng kamida 3,5 ming pullar bo'lsa, telefon qilsanglar, straight variantga chiqib ko'rar ekan. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 140. 140. 0490. 0490 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz. Bunisi ham aka? Bunisi necha edi? 16 avtomat. 13 16 avtomat коробка. Yurganicha, aka, buni? 94 ming. 194 ming yurgan ekan, akalar, 1.6 da. Xullas, bu ham avtomat коробка. Ko'pchilik 1.6 qidiradiyu, akalar. Mana, qidirganlarga shu ikkita mashina 1.6. Mana shu ikkala mashina, bundan oldingi mashina ham 1.6 motor deydi. Bunisi oq, bunisi свет deydi. Men shu свет da, akalar, balonlari kelsa, balonlarimiz yaxshi holatda, o'rtacha holatda, lyuklari ishlab turibdi. Undan коврик, чехол, xullas, salon holatlari uchinchi pozitsiya, avtomat коробка da, akalar. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. Mana, чехол lar ham chiroyli, чехол largacha, akalar, mana, chiroyli qilib taqib qo'yilibdi. Temir metan. Keyin bagajimiz, akalar, choklari, запаска, balon, домкрат, ключ, xullas, hammasi, akalar, bor ekan. Mashinani mana orqadan bir qator ko'rinishi. Aka, motor ходовой yaxshi a? Hamma yo'g'i joyida. Расход yo'q. Yo'q. Oladi, minadi, xudo xohlasa, расход qiladigan joylari yo'q ekan. Mashinani hamma yo'q, pulti, задний вид, Kenwood kolonka, Kenwood усилитель larigacha, magnitofonlar, hamma yo'g'i bor. Hamma yo'q, akalar, xudo xohlasa, bor ekan. Краска sichi? Краска si ikkita orqa крыло. Ikkita orqa крыло da bor a? Betida, ha, shilinganiga sepib Betida bor ekan, akalar. O'zimiz shilingan septirib joy. qo'ydik. Narxi, aka, buni? Buni 7,5 mingdan o'tib beramiz. 7,5 ming kami bor. Savdosi bo'ldimi, aka, bunga? Bo'ldi, aka. Qancha qilishdi? 69 ga beraman. 6900 ga berilmadi. Bu ham variantga chiqaveradi. To'g'ri. Bunga qancha puli bo'lsa, telefon qilishsan, aka? Aka, bunga 4000 dollar puli bo'lsa. 4000 pullar bo'lsa, telefon qilsanglar, chiqaverar ekan. Barterda ham moshinlarga. Telefon nomeringiz, aka? 90lik. 90lik. 140. 140. 04. 04. 90. 90 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz. Aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin, sog' bo'ling. Xo'p. Akalar, eshitdinglar. Akalar, sizlardanmi? Necha ekan yili? 13. Yurganichi? Anaqa olmang bizga. Qanaqa? Nima? Telegram bo'lsa olmang. Telegram emas, YouTube'ga, aka. Yo'q, qo'ymay qo'ying. Yo'q, zeriktirib ekan. Ma'lumotini aytib qo'ying, краска lar qanaqa? Краска si Olmay qo'ring, toza bu. Краска lari dediyu, toza. Tamom. Olmay qo'ring, toza mashina. Yo'q, aka, bo'ldi, jo'n gapiravering, aka, unaqa qilib jerkib Yo'q, tashlash shart emas, YouTube'ga aka. Yo'q, men qarang, aka, siz aytganingiz bilan, aka, qarang, aka. Nomerini aytmasangiz bo'ldi, telefon qilishmaydi, aka. Просто shuni jo'n tushuntiring, aka. Baqir chaqir qilish shart emas, aka. Men ham Kechasi ham bezoda qilib. Aka, tushundim, aka. Nomeringizni aytmasangiz bo'ldi, aka. Telefon qilishmaydi bu. Aka, hali mashina nomeridan bilish olmaydi telefon nomeringizni. Bo'ldi, aka, xo'p, sog' bo'ling. Akalar, kimdan ekan bu Mativi? Egasi yo'qmi? Egasi yo'q ekan, akalar. Ha, xullas. Asab ham o'ynayapti, akalar. Aka, yili necha? Assalomu alaykum. 2013. Yaxshimisiz, aka? Assalomu alaykum. Qo'shib ko'raylikmi, aka? Yurganichi? 270 ming. 270 ming yurgan, birinchi pozitsiya ikkimi? Birinchi pays. Birinchi pozitsiyasi ekan. Akalar, biri bilan ikkini vash farqi yo'q. Ichida nimalarda xolos. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, motorimiz 1.8 подрамник, choklari, усилитель lar, gazlari, akalar, bor. Balonlarga kelsak, balonlarimiz, bitta balonimiz o'rtacha holatda. Linoning коврик, чехол, salon holatlari, orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator, akalar, salondan ko'rinishi. Temir metan. Xullas, akalar, bu yoqdan ham bir qator chop holatlari. Mashinani bir qator orqadan, akalar, видюха si. Videoga layk bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar, akalar, obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yamiz, akalar. Akalarimiz ko'ryapsizlar, ko'pchiligi hamma yoqqa boring, anaqa nima qilishadi, mayli, aka, akalar, ularsiga ko'namiz. Masi yo'q, katta odamlar endi. Aka, motor ходовой lar yaxshi, aka. Ходовой da ishi bor. Ходовой da ozma-oz ishi bor. 7 ming yurgan. Motorda расход yo'q. Xudo xohlasa. Qayerda mashinasi, aka, bu? Aka, bu ono 8 akumlik. Краска larichi, kaltaklari? Краска ikkita eshik, bitta крыло da ketmoq. Ikkita eshik, bitta крыло da, akalar, пятно si bor ekan. Narxi, aka? 270 ming yurgan, narxi 67 dan chiqib. 6700 kami bor. Variant barter bank. Barter bor. Barter degan mashinalarga variantga chiqaveradi, xudo xohlasa. Kelishamiz, lekin kamidan ko'proq bo'lishi kerak. Ozgina. Где-то 3,5 ming, 4 mingga. Eng kamida, akalar, 4 ming deylik. Akalar, 4 ming pullar bo'lsa, telefon qilsanglar, variantga ham kelishsanglar bo'laverar ekan. Telefon nomeringiz? 99lik. 99lik. 020. 020. 66 62. 66 62 raqamlariga akalar, aloqaga chiqaramiz. Shu, akalar, navbatdagi avtomobilimiz, xullas, Gentra qilingan Lasetti, akalar, 2009 ga 25 qilingan kuzov ekan, akalar. Xullas, buni ham olib qo'ydi, video tugatgan holimda bunday qilib, chiroyli qilib endi olib qo'yamiz. 1.8 motorda. Balonlarga kelsak, balonlarimiz to'rtta balonimiz, xudo xohlasa, yaxshi holatda, akalar. Linoni yo'q, ko'riklari, чехол lari, salon holatlari. Orqa oynalar tonirovka bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator salonni ko'rinishi и bagajimiz temir metan bagajimiz, akalar, cho'plari, mashinani bu yoqdan bir qator chok mashinani akalar, orqadan bir qator видюха si. Videoga layk bosib, aka, motor ходовой yaxshi? Motor ходовой, yurgani ham, xudo xohlasa, halol. Yurgani ham, akalar, xudo 145 ming o'zini halol yurgan ekan. 2009 ga 25 kuzov bosilgan ekan, akalar. Nimami, narxichi, aka, buni? Narxi yaqin 7000 dan chiqish. 7000 kami bor a. Bu ham variantga chiqaveradi. 4000 pullar bo'lsa, telefon qilishaversin. 4000 pullar bo'lsa, telefon qilaverasizlar ekan. Telefon nomeringiz, aka? 99lik. 99lik 020. 66 62. 66 62 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz.